Mrs. Muhtaram qonaqlar. Bugun biz sizning bilan tug'an yog'imizning xorligi, Tataristonning xalq shoiri Ganis Yarulinning yilim yimqoqlov kishasini jildim. Muhtizasli qalamga ega bo'lgan. Kuchli ruhli Ganis og'a Yarulinning ixtiyor kishi, onun turmush yo'li kishilarga izgilik, tuzimli o'rnagi bo'lib turar. Bugunda aktiv qatnashib, onun ijodidan propagandalovda zo'r ulush qo'shganingiz uchun sizga ulug' rahmatimizni bildiramiz. Siz yosh buvni axloqiy tarbiyalovga, tilimizni, adabiyotimizni, millatimizning ruhiy merosin, tarixiy xotirin ham madaniyatni saqlovga zo'r xizmatingizni qo'yasiz. Xizmat suyushandigiz, qo'ygan maqsadga umtilishingiz, kelajakka niqli ishonishingiz ham zo'r turmush tajribangiz bilan siz har vaqt boshqalarga o'rnak bo'lib turasiz. Kelajakda tabiatni tasvirlov va g'amda oq bo'ylarni nechik tasvirlov va ham ul asarlarning turmushligi, ruhiyati, vodiyligi ham Qalıq üçün burşulğanlığı, əsifirlərinin şufətli ritmlarının ritmığa yasalma tügülləri istəlikli ki, vadi şiqirlər şufətli Yorkusu bilen yaşıyorlar. Yorkusu bilen ecek kentlerimiz. Sıntı bitleri. Şurası buraya yazılmadan.
Үлешмейміз, үзім тек шырақа көздәрімді. Неге аспрактисында сен бересің мәң? Бірек!